Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining podpisichilari. Mana bizda Zubr motobloglariga rotorni kasilkalarimizga keldi. Ko'p klientlarimizga telefon qilib so'rayotgandi. Podpisichilarimiz ham kanalimizga yozib, rotorni kasilka so'rayotgandi. Shuni hisobiga mana biz ko'proq chaqirdik. Bemalol hammaga yetkazib berishga harakat qilamiz. Oluvchilarga, endi hamma deganda emas-u. Xo'p. Mana endi qorong'i bo'lganda videoga olyapmiz. Hozir yetni o'qib mana Zubr motobloglarimiz uchun absolyutni chaqirtirdik. Ko'proq kelaverasizlar. Bu rotorli kasilkamizda mayda o'tlarni, bidalarni o'rishga juda qulay, yotgan o'tlarni ham o'rishga tozalab, chiroyli qilib o'raveradi. Faqat Zubr motobloglarimiz uchun bular. Kelaverasizlar, optim narxida qilib yuramiz. Narxlari 2 million 900 mingdan. Narxlar arzonlashtirib yubordik. Mana bu yoqda yig'ilgan karobkada turibdi, yig'ilmagan holatda karobkada turibdi. Kelaverasizlar, kechasi bilan biz shogirdlarimizga xizmatda, yig'ish bilan avora. Kelaverasizlar, manzilimiz Qashqadaryo viloyat Yakkabog' tumanini kelib bemalol olib xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Narxlari arzon. Yana bir bor narxni aytib o'tib ketamiz. Narxlar 2 million 900 ming so'mdan. Yusuf Moto kanalidan ko'rib kelyapmiz deganlarga bonus qilib chiroyli narxda qilib beraveramiz, xudo xolasa. Inshaalloh sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kelaverasizlar.